eng arzon narxda, yana narxidan $10 arzoniga Umra safariga boraman deb niyat qilib turgan obunachilarimiz bormidi? Xudo xolasa shu video sizlar uchun maxsus video tayyorlayapmiz. Videoni oxirigacha ko'rib turasizlar. Oxirigacha ko'rganlar uchun xudo xolasa zo'r chegirmalarimiz bor. Hikmat Travel Abdug'offar akaning yoniga yetib kelganmiz. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rib, agar kanalimizda yangi bo'lsalar, obuna bo'lib, bu videoga bitta like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa sizlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni yetkazib beramiz. Abdug'offar aka, assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli podpishchilar. Xudo xolasa $10 dan chegirma deb qo'ydim aka. Oxirigacha ko'rib turganlarga bitta zo'r chegirma qilib beraylik. Xudo xolasa. Yo'q, hozir biz narxini arzon dedik va undan ham $10 skidka qilib beramiz dedik. Bu degani sharoiti yaxshi emas degani emas. Birinchi sharoitdan boshlaylik, bitta eshitdik. Xo'p, Madina Munavvarada 100 metr yoki 200 metr gastitsamiz uzoqligi. Divan al-Hijra gastitsamizning nomi. Va ikkinchisiniki Meroj Toyiba, Madina Munavvarada. Xo'p, Makka Mukarramada 800 metr gastitsamiz uzoqligi. Xo'p, Sama al-Misk bittasining nomi, ikkinchisining nomi Rayon Jivon. Mehmonxonalarimizning nomi. Madina Munavvarada 2 mahal o'zbek milliy taomlari. Makka Mukarramada 3 mahal o'zbek milliy taomlari. Madina Munavvarada 5 dan ortiq, Makka Mukarramada 10 dan ortiq ziyoratlar va Qizil dengiz sayohati ham buni o'z ichiga oladi. Bonus tariqasida yana qo'shib beriladi gap. 50 bosh xizmat ko'pchilikni o'ylantiradi. Bizda xudo xolasa 50 boshi iloji boricha aeroportdan billa borib, billa keladi. Bundan tashqari firma tomonidan kamzil, bejik, so'mka va vizalarni qo'llariga chiqarib beramiz inshaalloh. Bundan tashqari qaytilayotganda 5 litr zamzam suvi ham bonus sifatida qo'shib beriladi. Mana xudo xolasa sharoitni qo'ldan kelgancha to'liq qilib tushuntirib berdik. Agar yana savollar bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerlar turibdi. Hoziroq telefon qilsalaring Abdug'offar aka o'zi chiroyli qilib ma'lumot beradi. Aka sharoitlarni tushuntirdik. Endi bitta litsenziya tomonidan ma'lumot bersangiz aka odamlarga. Litsenziyamiz o'sha Hikmat Travel deb Google'ga yozsa chiqarib beradi. Hikmat Travel. Endi chislovlarni qiziqayotganlar uchun Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha primoy reysimiz iyun oyiga 28, 29, 30 iyun kunlari bor. Buni narxini $995 qilib beramiz. Gap yo'q. Xudo xolasa. Farg'ona Vodiydan uchaman deydiganlar uchun Farg'ona Jidda bu ham primoy reys iyun oyiga 30 iyun kuni $1025 qilib beramiz. Xo'p, yo'q, biz keyingi oyga boramiz, iyul oyiga boramiz deydiganlar uchun chislolarni aytib o'taman. Toshkent Jidda yo'nalishimiz bo'yicha xo'p, bular chislovlari 2, 6, 9, 13, 16, 20 va 23, 27, 30 iyul kunlari Toshkent Jidda yo'nalishimiz bo'yicha reyslarimiz kunlari. Buni ham narxini $995 qilib beramiz. Bundan tashqari Farg'onadan Vodiydan uchaman deydiganlar uchun iyul oyiga Farg'ona Jidda primoy reysimizni chislovlari 3, 7, 10, 14, 17, 21, 24, 28 va 31 iyul kunlari reyslarimiz bor. Bular narxini $1035 qilib beramiz. Endi o'sha $10 chegirmamiz deganimiz, videoda boshida aytganimiz, bu qanaqa bo'ladi deydiganlar uchun, bitta oiladan 3 kishidan ortiq boradiganlar uchun $10 dan chegirma qilib beramiz. Mana shu aytgan narximizdan ham $10 dan o'tib beramiz, xudo xolasa. Gap yo'q. 12 ta viloyat bo'ylab xudo xolasa amal qiladi. Inshaalloh, bemalol. Undan tashqari uka Tojikiston, Qirg'izistondan ham bemalol aloqaga chiqaveringlar. Bemalol. Xolasa Toshkentdan uchib ketadi, xolasa Farg'onadan uchib ketadi. Qaysi yaqin bo'lsa, chetdan. Mana vodiyliklarga o'zimizni Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qonga o'zimizda Farg'ona yaxshi. Voha taraflarga bo'ladigan bo'lsa, Toshkentda o'zidan bo'ladigan bo'lsa, Toshkentdan bemalol uchib ketsa bo'ladi. Qo'shni davlatlardan ham qaysi viloyatimiz yaqin bo'lsa, o'sha yerdan biletlarni qilib beramiz, bemalol uchib ketishaveradi. Tojikiston, Qirg'iziston aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa chiroyli qilib beramiz. Endi to'lovlar masalasi bo'yicha tushuntiring deydiganlar uchun to'lovlarga xohlasa ofisimizga kelib to'lov qilsin, xohlasa onlayn to'lov qilsin. Ofislarimizning manzillari respublikamizda 3 ta viloyatda ofisimiz bor. Andijonda bor, Farg'onada bor, Toshkentda bor. Xohlasa o'sha ofislarimizga borib, kassalarimizga to'lovlarni qilib, kvitansiyalarni olib, bemalol joylarni bron qilib ketsa bo'laveradi. Yo'q, bizga uzoqlik qiladi deydiganlar uchun mana shu nomerlarda Telegram, WhatsApplarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Pasportlarni tashlasalang, joylarni bron qilamiz.
Men uni aeroportga borib uchib ketaverasizlar, xudo xolasa. Bitta qizil pasport bo'lsa, xudo xolasa, Bo'ldi. ishlari bitadi. Bitadi, xudo xolasa. Ishlari bitadi. Pastda nomerlar turibdi. Abdug'ofur aka telefon qilinglar, xudo xolasa sizlarga bundan ham to'liqroq ma'lumot yetkazib berishga harakat qiladi. Inshaalloh. Albatta, chegirmani albatta so'ranglar. Videoda aytilgan chegirma bizga ham bormi desalar ham, xudo xolasa aytib o'tganlarida 3 kishidan ortiq bo'ladigan bo'lsa, uyalmasdan bemalol chegirmani so'raverasizlar, xudo xolasa. Men o'sha videoda ko'rganman desalaring, sizlarga zo'r narxlarda qilib berishadi. Aka, rahmat sizga, xudo xolasa. Obunachilarimiz telefon qilishadi, o'sha 3 kishidan ortig'iga $10 chegirmani qilib berasiz. Xudo xolasa, bemalol. Gap yo'q, xudo xolasa. Pastdagi nomerlarga aloqa chiqarasizlar. Chiroyli narxlarda qilib berishadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.